Assalamu alaikum. Xorazm viloyati prenatal markazi obunachilari. Navbatdagi video rolikimiz siz uchun preeklampsiya tashxisi. Preeklampsiya bu nima? Preeklampsiya homiladorlikning 22 haftasidan keyingi ayolda arterial qon bosimining oshishi va sidikda oqsil tanachalarining aniqlanishi bilan ifodalanadi. Qachon ushbu holat yuzaga kelishi mumkin? Preeklampsiya yuzaga kelishidan aytiladigan nazariyalar hali to'liq aniqlanmagan bo'lsa-da, ushbu tashxisni yuzaga keltirish uchun bir qancha omillar aniqlangan. Birinchi omil ayoldagi intervalsiz tug'ruqlar. Agar tug'ruqlar orasi 2 yildan kam bo'lsa, ayol organizmining homiladorlikka tayyor emasligi sababli ushbu kasallikka moyillik ortadi. Keyingi o'rinlarda erta tug'ruqlar va 45 yoshdan keyingi ayollarning homiladorligi hisoblanadi. Keyingi asosiy o'rinni ayoldagi ikkilamchi yondosh kasalliklar, jumladan buyrak kasalliklari, jigar funksiyasidagi o'zgarishlar, shuningdek semizlik alohida o'rin tutadi. Va albatta, ayoldagi zararli odatlar ushbu tashxisni keltirib chiqarish foizi yuqoriroq. Xo'sh, preeklampsiyaning xavf belgilari. Agar ayolda arterial qon bosimi homiladorlikda ko'p kunda oshsa, arterial bosimning 140-160 mm simob ustundan ortishi, shuningdek, kunlik sidik miqdorining kamayishi, qorinning o'ng yuqori sohasidagi va epigastral sohadagi og'riqlar kuzatilishi, ko'rish funksiyasidagi o'zgarishlar bevosita preeklampsiyaning og'ir belgilari hisoblanadi. Homilador ayol yuqoridagi belgilarni o'zida sezsa, zudlik bilan oilaviy akusherlik ginekolog markazlariga va o'zi yashaydigan hududdagi akusherlik komplekslarini murojaat qilishi kerak bo'ladi. Preeklampsiya tashxisi bilan qabul qilingan ayollarda homiladorlik muddatidan qat'i nazar preeklampsiyada homiladorlik to'xtatiladi. Chunki bunda onaning hayoti xavf ostida bo'lganligi sababli onada chaqaloq uchun tug'iladigan chaqaloq uchun to'liq kortikosteroidlar kursi qabul qilishdan keyin yoki agar klinik belgilar ahvoli og'irlashsa, klinik belgilarda o'zgarish sezilsa, to'liq qabul qilmasdan oldin ham to'xtatilishi mumkin. Tug'ruq ayolning vaziyati to'liq baholangandan keyin tabiiy tug'ruq yo'llari orqali yoki kesirkish amaliyoti bilan yakunlanadi. Preeklampsiyani profilaktikasi ayollarda dastlab tug'ruq intervallarini saqlash, shuningdek, homiladorlikni rejalashtirish hisoblanadi. Ayol homilador bo'lishidan oldin oilaviy poliklinikaga borib, to'liq nazoratdan o'tishi va akusher-ginekolog bilan maslahatlashishi lozim. Ushbu diagnozning og'ir asoratlarini biz homilada bo'ladigan asoratlardan homilada o'sishning chegaralanishi, shuningdek, onada organizmdagi organ sistemalarida to'liq fiziologik patologik o'zgarishlarni paydo bo'lishi va hattoki sotsial va biologik o'limgacha ham olib kelishi mumkin. Shuning uchun, hurmatli homilador ayollar, o'z sog'lig'ingizga jiddiyroq e'tibor bering. O'zlaringizda bo'ladigan o'zgarishlarga to'liq baholang. Yuqorida kuzatgan agar belgilardan birtasi yoki ikkitasi kuzatiladigan bo'lsa, o'zingizni akusherlik kompleksingizdagi ginekologingizga uchrashishingizni tavsiya qilamiz.